Assalomu alaykum, mani aziz obunachilarim. Man sizlarga bugun ichaklarni axlatlar yig'ilib, tosh bo'lib qotib ketgandek ichaklar qanaqa qilib davolash yo'lini ko'rsataman. Bu narsa agar odam befarq qarasa, ichak rakigacha olib keladi, ichaklar uzayib ketishigacha olib keladi. Shuning uchun bitta yaxshi yo'li bor. Man sizlarga hozir ko'rsataman. 1 choy qoshiq, man hozir katta qoshiqda oldim, 1 choy qoshiq sano bargini, mana shuni maydalab yubordim кофемолка da. Sano, mana zig'ir urug'idan 2 ta qoshiq, mana to'ldirib solamiz. Keyin uni ustiga qatiq solamiz. Mana kechqurun yotarga ichib yotsanglar, 5 kunni ichida bu narsa sizlarni qabziyatdan davolaydi, yaxshi вес tashlaysizlar, ichlaringlar ravon bo'lib yuradi. Keyin menga natijasini kommentariyada yozib bo'lashinglar.